Bismillah, o'ng qo'lda. Sarniki o'zi sig'masa Almashtiramiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ey, Marozim, marozim ustoz, marozim. Voy Inomjon, ey, qanichi? Ya xuddi o'zim bilan. Bolim yo'q. Bor. Omin. Va Ana shu hurmatli kelgusida o'zinglarga ham qaytsin. Sizlardan oliyjanob, qobiliyatli, xalqimizga doim xizmat qiladigan sevimli hofizlar sizni tarbiyangizdan yetishib chiqsin. Kelgusida ishlaringizga rivoj bersin. Ota onalar sizni rohatingizni ko'rsin. Farzandlaringizni kelgusida oliyjanob kasb egasi bo'lganini o'zingiz shohidi bo'ling. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz hamisha mana shunaqa musaffo bo'lsin. Ustozlarni hurmat qilyapsiz, o'zingiz ham kelgusida ana shunday hurmatlarga sazovor. Rahmat.